O'tgan yili o'rnatilgan ekan. Mana yonishini ko'rib turibsizlar. Bu rasxodlarni 2-3 barobargacha ozaytirib bera olar ekan. Ya'ni boshqa kat yo'lda, masalan, uchun 200 kilo rasxod qilayotgan bo'lsa, bu kat yo'lda 100 kilo rasxod qilar ekan. Mabodo ko'mir ozroq qoladigan bo'lsa, e'tiborsizlik bilan qoladigan bo'lsa, o'zi avtomatikki signal beradi. Ko'miring tugayapti degan signal beradi. Shu narsani lekin zo'r qilishibdi. Asha setkadan o'tgani yonadi. 4000 kaloriyadan 7000 kaloriyagacha ko'mirlarni yoqadi. Qozog'iston, Qirg'iziston ko'mirlarni yoqadi. Mana haqiqiy fabrikada ishlab chiqarilgan kat yo'llar. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Andijondamiz. Turkiya davlatidan keltirilgan shunaqangi avtomat kat yo'l haqida bugun ma'lumotlar berib o'tmoqchimiz. Azbek aka bilan birgalikda. Azbek aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Aka, sizlarda necha kilovatli kat yo'llardan boshlab bor? Bizda 25 kilovatlidan 2000 kilovatligacha kat yo'llarimiz bor. 25 kilovatligi 250 kvadrat atrofiga yetadi. Shunaqa. 2000 kilovatligichi 20000 kvadrat. 20000 kvadratga yetadi. Voy. Katta fabrikalarga ham bo'lar ekan-da. Shunaqa. Katta bolnitsa, fabrika, tovuq fermalariga, xonadonlarga ham bor. Xonadonlarga ham bor. Endi mana o'zim meni kanalimda ham ko'p kat yo'llar videosini qo'yganman. Umuman o'zi siz endi bu sohadasiz. Bu kat yo'llarda boshqa kat yo'llarga nisbatan nima farqi bor? Asosiysi bu Turkiyadan ishlab chiqarilgan zavodni mahsuloti. Bu O'zbekistonda GOST standartidan o'tgan kat yo'l. Hamma davlat tashkilotiga to'g'ri keladi. To'g'ri keladi hammasiga. Sertifikatlari bor. Sertifikatlar bor. Endi ko'pchilik endi buni kat yo'lda tuzilishlarini ham bilmaydi. Endi bu kat yo'llar bulari aynan bunkerli. Aha. Bu yerda bunkeri bor. Bu yerdan solib yaqinroq ko'rsatib qo'yasiz. Zaparovka qilib qo'ygandan keyin o'zi kerakligini tortib yoqaveradi. Asha setkadan o'tgani yonadi. 4000 kaloriyadan 7000 kaloriyagacha ko'mirlarni yoqadi. Qozog'iston, Qirg'iziston ko'mirlarni yoqadi. Ha, lekin past kaloriyali ko'mirlarni somaga ma'qulda, to'g'ri? Ma'qulroq. Voy. Keyin endi bu shinek orqali bo'lgandan keyin albatta elektr kerak bo'ladi. Elektr qanaqa? 220 mi yoki 220 ga ishlaydi? 220 ga. 220 ga ishlaydi. Keyin to'kdi, ancha tejaydi. O'zimizda chiqqan nimalarga qaraganda, kat yo'llarga qaraganda bu tejamkorroq va ko'mirni ham tejab yoqadi. Hozir bitta qulaylikni aytib o'tdi, bitta yaqinroq ko'rsatib qo'yasiz. Bu yerga zaparovka qilib bo'lgandan keyin ko'mirni mabodo ko'mir ozroq qoladigan bo'lsa, e'tiborsizlik bilan qoladigan bo'lsa, o'zi avtomatikki signal beradi. Ko'miring tugayapti degan signal beradi. Shu narsani lekin zo'r qilishibdi. Ishkarda ko'rmaganimni buna qulaylikdi. Buni endi bunkeri bu yer bo'lsa, bu yerda nima, tozalash bo'ladimi bu yerdan? Ha, bir haftada bir marta tozalab tursa bo'ladi. O'zini tozalaydiganini beramiz. O'zini tozalaydiganini beramiz. Bu tagidagichi. Tagidagi qozoni asosiy o't shu yerda yonadi. Keyin mana u patnisi bor. Kuli tushgandan keyin olib to'kib. Ha, kuli shu yerga tushar ekan. Kuli shu yerga tushadi. Listini qalinligi necha bo'ladi? 5li. 5li. Standartga javob beradi, 5li. Standartga javob beradi. Buyruqlar bu hammasi shu yerdan beriladi. Ha, buyruq hammasi shu yerdan beriladi. Suvni gradusi qo'yiladi. Ko'mirni vaqtini qo'yiladi. Necha minutdan keyin, necha sekund ko'mir olib kirib tortishi. Shunda qo'ysangiz bo'ladi. Masalan, 3 minutda, har 3 minutda 10 sekund ko'mirni tortib ichkariga olib kirib beradi. Uyda keyin issiq nimasiga qarab uni kamaytirib ko'paytirib qo'ysangiz bo'ladi. Holatiga qarab? Holatiga qarab. Keyin necha gradusga belgilab qo'ygan bo'lsa, shunga chiqqanda keyin o'chadi avtomatik. Maksimum 90 gradusgacha chiqarib beradi. Qarab beradi. So'r. Endi bu aynan shu ko'rib turganingiz necha kilovatligi? 100 kilovatlik bu. 100 kilovat, ya'ni 1000 kvadratgacha. Keyin video davomida o'rnatilgan joyga ham boramiz-da. Ko'rsatib, ya'ni yonish holatini ham ko'rsatib o'tamiz. Endi aka, hamma beradigan bitta savol. Qancha rasxod qiladi? Shu savolga nima deysiz? Qancha rasxod qiladi o'zi? Rasxod qiladiganga kelsak, bizga ko'rsatsa, obyektini ko'rsatsa borib, holatni o'rganamiz, izolyatsiyalarni o'rganib, unga qarab keyin biz qancha rasxod qilishini aytib bera olamiz. Qancha rasxod qilishi u odamni izolyatsiyasiga bog'liq, izolyatsiyasiga. Shiftini balandligiga bog'liq. Shunaqa. Keyin issiq sovuqqa bog'liq. Ko'chada qanaqa issiq sovuq bo'lyapti, tushunsiz. Hamma narsaga bog'liq-da. Ha, ko'chani gradusiga unga qarab keyin aniq rasxodini chiqarib beramiz. Mana shunaqa. Mazal Andijonda kelib bemalol ko'rib ketsa bo'ladi, tekshirib.
bo'ladi. Keyin kelganimiz aytib o'tdingiz-ku, masalan, uchun davlat tashkilotlari bu shartnoma olgandan keyin 50%ini to'lab berish imkoniyati qanaqa bo'ladi? DXSH tashkiloti ochilgan o'tkayli. Andijon sinovdan o'tdi. O'tkayli Andijonga 750 ta katyol berganmiz quruvchi tadbirkorlarga. Bilam planda bor, bilam qo'yiladigan nimalari bor. Ya'ni shunaqa tashkilot ochgan bo'lsa, 50%ini davlat to'lab beradi. To'lab beradi. Tushunarli. Nima deymiz, aka, narxlar o'zgarib turadimi? Narxlarni aytib o'tamiz. 25 kilovatligi nechi puldan boshlanadi? 25 kilovatligi 30 milliondan boshlanadi. 30 milliondan boshlanib, dalshi ketadi. 40, 50, 60 million. Sizlarga qanaqasi kerak bo'ladigan bo'lsa, shularni sizlarga telefon qilganingizda narxlarini, hisob-kitobini to'liq qilib chiqarib berishadi. 25 kilovatligi nima uchun narxlarni aytib o'tyapti? Sababi ko'proq xonadonlarga 25 kilovatligini olishadi. Endi biz keyingi obyekt, ya'ni o'rnatilgan joyga borib, yonish holatlarini ko'rsatib o'tamiz va Nargis sklatida ham yana katyollar bor ekan, u tomonga o'tib ham qisqa ma'lumotlar berib o'tamiz. Azizlar, mana biz keyingi sklatiga yetib keldik. Bu yerda ko'rib tursizlar, kichkinaroq bo'lgan katyollar upakovka holatda turibdi. Barchasi o'sha bunkerli katyollar. Endi videoda boshida sizlarga ko'p aytib o'tdik, bu katyollarda afzalli tomonini o'sha fabrikada ishlab chiqarilgan, yuqori sifatli, barchasilarda xohishlarda bajarib bera oladigan katyollar davlat tashkilotlariga, gos obyektlariga 100% to'g'ri keladigan. Xudo xolasa sizlarga tavsiya qilamiz. Sifatli katyollar o'zimiz mana ko'rib chiqdik, xudo xolasa. Telefon raqamlariga bog'lanib bemalol buyurtma berishlaringiz mumkin. Qadrdorlar, biz o'rnatilgan joyga yetib keldik. O'tgan yili o'rnatilgan ekan. Mana yonishini ko'rib tursizlar. Bu rasxodlarni 2-3 barobargacha ozaytirib bera olar ekan. Ya'ni boshqa katyolda masalan uchun 200 kilo rasxod qilayotgan bo'lsa, bu katyolda 100 kilo rasxod qilar ekan. Balki undan ham ozroq rasxod qilishi mumkin. Bir yil oldin o'rnatilgan, sinovdan o'tgan, 2 barobar, 3 barobar kam rasxod qilishini mana shu yerda sinab ko'rgan odam aytgani uchun sizlarga bemalol qo'rqmasdan ayta olyapmiz. Endi sizlarga nari tomonda aytib o'tdik-ku, sklatda barcha ma'lumotlarini. Bu mana ko'rib tursizlar, setkasidan o'tmagan ko'mirlar mana shu tepada qoladi. Buni yana maydalab solishingiz ham mumkin, mashinadan o'tganini bemalol o'zi tortib, ko'mirlarni keragini tortib yoqib bera olar ekan. Pastdan ortib qolgan musorlarda, kullarda bemalol olib qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerga mana 3 ta katyol o'rnatilgan ekan. Hozir mana shunisini, hozir issiq bo'lishiga qaramasdan sizlarga sinov uchun yoqib ko'rsatib berilyapti. Telefon raqamlar doimgidek ekranda bo'ladi. Zakaz berib bemalol foydalanishingiz mumkin.